Salom, hurmatli abituriyentlar. Keyingi variantni o'tishga o'tamiz. Bu testni javobini endi so'rab ko'raman. Murodjondan. Murodjon, birinchi test. Bir A deyotgan ekan. Intervyu berib o'ryapman. Xo'sh, bu testni yechish uchun qaranglar, last night I heard fe'lini dumaloq qilib qo'yasizlar. Ramkilab qo'yasizlar. Men bu bilan nima demoqchiman? Heard shunaqa fe'lki, verb fe'l deyiladi. Verbs of perception deyiladi. Do'stga e'tibor berishlaring. V yozyapman. Va yoniga qarshiga perception fe'llari deb yozaman. Perception. Perception degani tashqaridagi ma'lumotni miyaga jo'natish, aql, idrok fe'llarida. Bunga hear fe'li kiradi. Yana qanaqa fe'llar kiradi? See fe'li kiradi. Yo'q, sin kirmaydi. Notice kiradi. Yana notice kiradi. Make kirmaydi, yo'q. Observe kiradi. Bu hokazolar. Endi bu testlarda xususiyat nimada? Bu testlardan keyin bu fe'llardan keyin object keladi. Objektimiz odatda odam bo'ladi. Odamdan keyin fe'lni yoki birinchi formasini qo'yasizlar yoki fe'lni ing formasini qo'yasizlar-da. Endi testimizga e'tibor beradigan bo'lsak, mana heard fe'lidan keyin Uncle Henry tagiga chiziqcha chizib qo'yaman. Objektimiz odamdan keyin fe'lni ing formasi bormi? Bor. To'g'ri javob mana shu D ni qo'yar ekanmiz. Qolgan javoblarda fe'l birinchi formasi yoki ing formasi yo'q. Endi bir xil bolalar, endi o'zbekistonlikmiz, hammamiz buni tan olishimiz kerak. Sizlar mana bunaqa savol berasizlar-da. Ikkala fe'l ham kelib qolsa nima qilaman deysizlar-da. Shunaqa odamlar bor. Fe'l birinchi formasi ham kelib qolsa, ing formasi ham kelib qolsa, avvalambor ikkalasi ham kelmaydi. Mabodo kelib qolsa, fe'lni ing formasi harakatni bajarilganligini 50% ni bildiradi. Ya'ni 100% emas demoqchiman-da, 50% bildiradi. Fe'lni birinchi formasi kelishligi esa harakatni 100% bajarilganligini bildiradi. Shundan ajratib olsalaring bo'ladi. Buni yozib o'tirmanglar, men Telegram kanalimizga tashlab qo'yaman. Telegram kanalimizda adresini yozib beraman sizlarga. Elite chiziqcha testis ekan. Yangiliklarni kuzatib borasizlar. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Testimizni davom etamiz. Shunda to'g'ri javobimiz D bo'ldi ekan. 2 Murodjon. 2 D bo'ldi. Bu eski testlarimizdan bittasi. Buni izohlamasam maylimi? Rahmat. 3-chisi Murodjon. 3A javobimiz to'g'ri. Guestsni ramkaga olib qo'yasizlar. Guests odamlar, ular degani Zga olmosh keladigan bo'lsa, themselves tanlar ekanmiz. Ular o'zlari bo'lib qolar ekan. 4-chisi Murodjon. D to'g'ri. Mana shu testlar yana bir marta izohlab bersam maylimi shuni? Mana shunaqa testlar tushib qolsa sizlar nima qilasizlar? Any degan so'zni mana any degan so'zdagi 3 nuqta turibdi. Any'ni ajratib olamiz. Any'ga bitta misol keltiringlar. Any book, any money, any honey, any boy, any girls, teachers. Any'dan keyin nima qo'yapman? Noun qo'yapman. Noun formasi hesitation bo'lar ekan. Hech qanday ikkilansa, A javobdagi hesitatingly adverb bo'lyapti, bu fe'l formasi bo'lyapti, bu esa fe'l bo'layotgan ekan. 5 Murodjon. C javobimiz 100% to'g'ri. Biz buni qanday ayta olamiz? Mana sure degan fe'limiz bor, sure. Shu fe'limizga qarab turib, undan keyin will qo'ysak bo'ladi. Qaysi so'zlardan keyin yana will qo'yiladi? Eslab ko'raylikchi. Think bor, expect bor, yana probably degan so'z bor. Probably. Yana bilganlaring bormi? Sure degan so'z bor. Va shunga o'xshagan fe'llarimiz bor. Bulardan keyin zat kelsa keladi, kelmasa yo'q, qavsida yozib qo'yapman, e'tibor berayotgan bo'lsalaring. Bundan keyin subject, bundan keyin verbimiz esa will qo'yilar ekan. Nima uchun will qo'yiladi bilasizlar? Bu bilan aytmoqchiki, bu harakatni misol uchun think harakat oldindan emas, kelasi zamonda emas, aynan hozirdan turib kelasi zamonga e'tibor qaratganligi uchun. Dan turib aytganligi uchun will qo'yiladi. Shuning uchun will javobimizni ajratib olamiz. To'g'ri javobimiz C bo'lar ekan. 6-chisi Murodjon. Tez aytasiz. A javobga to'xtalamiz. Rahmat. Endi A javobni tanlashimiz uchun Murodjon doskada ko'rinyapti. Zan warmer bo'lishi, undan keyin zan degan so'z bo'lishi kerak-da. Testimizga e'tibor bersak, dirt is body yoqda zan degan so'z topa olmaysiz. Men bu bilan nima demoqchiman? A javobni o'chirib tashlaymiz demoqchiman, okay? A javob bo'lmaydi.
Keyin e'tibor beringlar, bu yoqda water noun bo'lyapti-ku, waterni yoniga, tepasiga bitta qanaqadir joyga noun deb yozib qo'yasizlar. Nounga adverb qo'ymaysizlar. Aytmoqchimanki, qaysi javob noto'g'ri? D javob o'chib ketdi. Xo'sh. Endi sizlarda ikkita variant bor. Warming watermi yoki warm watermi? Warm water bo'lar ekan. Adjektiv keladi va to'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. 7-test. Murodjon. A javob to'g'ri, tabriklaymiz. Nimaga e'tibor beramiz yerda? She ga e'tibor beramiz. Qani she? Mana her ga e'tibor beramiz ekan. Her tug'ilgan kun uniki ekan. Shuning uchun her birthday qilamiz. To'g'ri javobimiz A bo'lar ekan. Murodjon 8. B javob to'g'ri. Bu yoqda nimaga e'tibor berasizlar? Birinchidan if ni ramkaga olib qo'yasizlar. Bu conditional gap, to'g'rimi? Ikkinchi qismini qaranglar, would have lain. Bu conditional 3-qismiga ishora qilyapti. Conditional 3da biz nima qo'yardik? Past perfect qo'yardik. To'g'ri javobimiz shunda had been bo'lar ekan. To'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. Endi gap mazmuniga ham e'tibor beringlar-da. Agar yoz issiqroq bo'lganda edi, last yearga ham e'tibor beringlar, o'tgan yili bo'lar ekanda. I would have lain in the sun, quyoshda toblanib yotgan bo'lib ardim deyapti. Real holatda yoz issiq bo'lmagan va u quyoshda toblanmagan degan holatga kelib chiqadi. 9 Murodjon. 9ga intervyu berib o'raman sizlarga. 9 oson testlardan bittasi, cho'zib o'tirmasdan deymiz. Xayr. Low voice ga e'tibor beramiz. Voice bu yoqda qalsicha yozib singular noun deb yozib qo'yasizlar. Singular noundan oldin adjective turibdi. Adjective degani o'zbekchasiga sifat degani. Singular noundan oldin sifat tursa, odatda artikel qo'yilishi kerak bo'ladi. Artikelsiz kelishi xato demoqchiman-da. Mana bu D javob xato. Yana qaysi javob xato? A javobi xato. And low voice bo'lmaydi. Ana endi to'xtalib ko'ramiz-da, ikkalasini solishtirib ko'ramiz. Z artikli bilan E artiklining ma'nosi nima? Z ning ma'nosi haligi ovozga to'g'ri keladi. Haligi o'sha ikkalamiz bilgan degan so'zga to'g'ri keladi. E artiklining ma'nosi esa ma'lum bir ovozda. Xullas, qonun qoidaga ko'ra bu haligi ovoz emasda, birinchi marta eslantirilganligi uchun past ovozda E artikli qo'yar ekanmiz. E low voice. Va mana shu ko'pchilik bolalarning fikrini aytaysizlarga, voice uncountable noun deb o'ylaydi, unga E artikli qo'ymayman deb o'ylaydi. Lekin rostdan ham destination kitoblarida voice ga nisbatan E artikli qo'ygan, a low voice. Okay? Countable deb belgilangan ekan. 10-si Murodjon. C javob rostdan ham to'g'ri. Qaranglar, when did you last speak to Susan bilan oxirgi marta qachon gaplashdingiz? Weeks ago. But I heard tonight deb ma'lum qo'yamiz. Tonight bugun kechqurun, hali kelmagan, future ga ishora qiladigan kal so'z. Future ga. Men perfect bo'lmish A javobni o'chirib tashladim, e'tibor beringlar. Va постоянно doimo bajarilgan harakat meetni o'chirib tashladim. Bizda ikkita variant bo'ladi. Yoki will meet yoki meeting. Will meetni ma'nosi nima degani? Endi ko'rishamiz degan ma'noga to'g'ri keladi. Endi ko'rishamiz. Meetingni ma'nosi nima degani? Oldindan rejalashtirilganga ishora qiladi. Oldindan reja borligiga ishora qiladi. Oldindan kelishuv bor. Kelishuv bilasizlar nima degani? Kelishuv, ya'ni oldindan ikkalasi kelishib olgan, dogovor bo'lganda davomini e'tibor bilan we are going to the cinema deyapti. Mana shunga ham e'tibor berib are going tag chizib qo'yasizlar, ikkitami bittami chizib qo'yasizlar. Bu continuousga ishora qilganligi uchun biz will dan ko'ra B javobni o'chirib tashlaymanda C javobni qo'ysak eng optimal yo'l bo'ladi. Ya'ni biz ko'rishamiz deb rejalashtirganimiz bo'lib qoladi. 11 Murodjon. B javob to'g'ri. Kalt so'zimiz bu yoqda if ramkaga olib qo'yasizlar. If dan keyin train present simple da turibdi. If dan keyin present simple tursa, biz ikkinchi qismiga wouldn't qo'ymaymiz. Would'larni o'chirib tashlaymanda, e'tibor beringlarmi? Will yoki won't. Endi cause trouble. Trouble'ni ajratib olasizlar. Trouble tag chizib qo'ydim, e'tibor beringlar. Muammo keltirib chiqaradimi yoki chiqarmaydimi? Chiqarmaydi. Ya'ni train dog well deya. Yaxshi tarbiya qilsang muammo keltirib chiqarmaydi. Chiqaradi degan A javob o'chirib tashlaymanda won't cause any trouble. To'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. 12 Murodjon. Rahmat. Endi qarangda Murodjon, bu yoqda good landni tagiga bitta chizib qo'yasiz. Tepasiga subject deb yozib qo'yasiz. Bu gapning egasi. Isni tagiga ikkita chizib qo'yasiz, tepasiga verb deb yozib qo'yasiz. Bu fe'l. Ega kesim bo'lsa, hech qachon despite qo'yilmaydi. Shuni bilib oling. Despite qo'yilmaydi. Ega kesim bo'lsa because qo'yishlari mumkin, and qo'yishlari mumkin. Because sababli degani sababli,
and bilasizlar, va degani batni tarjimasini bilasizlar. Endi qayna farmers may grow more vegetables in the future. Fermerlar kelajakda nima qilishi mumkin ekan? Sabzavot yetishtirish mumkin. Xo'sh, in the future degan so'zga e'tibor beringlar. Ramga yozib qo'yaman buni, kelajakda. Now degan so'zga ham e'tibor beringlar, lekin hozirda yer kam ekan. Mana shu future bilan now'ni bir-biriga zidlab bog'layapti-da. Zidlab bog'layotganda biz because erkakni o'chirib tashlaymizda batni qo'yar ekanmiz. Okay? 13 Murodjon. B javob to'g'ri, lekin ko'pchilik bolalar mana shu testda bilasizmi qaysi javobni belgilaydi? Xo'sh, D javobni belgilaydi-da. Ya'ni 100 dan keyin deydi 100 dan keyin to deydi, to'dan keyin fe'lni birinchi formasini qo'yaman deydi. Bu to'g'ri. Qachon to'g'ri bu? Subjectni o'zi bo'lsa-da, subject bilan o'zi kelib qolsa-da, misol uchun I used to play, you used to go. Agar subjectdan keyin get fe'li keladigan bo'lsa yoki be fe'li keladigan bo'lsa, unda used to fe'lni ing formasi bilan ishlatilar ekan. Shunda to'g'ri javobimiz B bo'lar ekan. Qolgan javoblarda bunaqa holat kuzatmaysizlar ekan. Bu qoidani yozib o'tishlaringga hojat yo'q, chunki men buni Telegram gruppamizga tashlab qo'yaman. Mayli, yozaveringlar. 14-test Murodjon. A javob to'g'ri. Bu yoqda encouraged degan so'zga e'tibor berasizlar. Encouraged rasa xameleon testlardan bittasida. Xameleon testlarga fe'llarga, xameleon fe'llarga nechta fe'l kiradi? Advice bor edi. Advice yana encourage bor edi, adashmasam. Encourage yana yo'q, consider bor, keyin qilaman. Allow bor edi. Permit bor edi. Yo'q, permit yo'q edi. Xo'sh, yana bitta fe'l bor edi. Yo'q. Va oxirgi fe'limiz recommend ekan. Mana bu yozilganlar ichida bitta xato ketib qoldi. Xatoni topamiz 3 sekund ichida. 1 2 3. Advice ni SC harfini yozsak, u noun bo'lib qoladi. Verb bo'lish uchun S harfini yozish kerak. Mana bu fe'llar ichiga yana bittasi kiradi. Consider bilan imagine degan fe'l kiradi. Imagine. Bu fe'llar juda ham yodlashga arzigulik fe'llar. Sababi ko'p abituriyentlar bunda xato qilib qo'yib, eplolmay qolishadi o'zlarini. Sababi bular to'g'ridan to'g'ri fe'l bilan keladigan bo'lsa, ing qo'yiladi. Agar bular bu fe'llar ko'p qilyapman-da, pastiga qo'yapman, e'tibor bilan tez harakat qilyapman yozishga. Objektdan kelib qolsa, fe'limiz qanaqa formada bo'ladi? 3 sekund ichida aytamiz. 1 2 3 to fe'lning birinchi formasidan keladi. Ya'ni xameleon deyishimizdan maqsad shu. Hozir e'tibor bering, encourage fe'ldan keyin mana bu yoqda objektimiz bor-da. Objektimiz bor. Tagiga chiziqcha chizib qo'yaman. Ko'pchilik bolalar encourage ing bilan keladi, to'g'ri, ing bilan keladi. Qachon keladi? Agar mana bu yoqda objekt bo'lmasa, to'g'ri javobimiz B bo'lardi. Hozir obyektni joyiga qoldiramizda, unda to'g'ri javobimiz A bo'lar ekan. 15-test Murodjon. 15 C javobimiz to'g'ri. Tabriklaymiz. Mana shunga bir intervyu berib qo'yamiz. Qani, there are plans, rejalar bor deyapti. Plans endi tushunarli, planni dumaloq qilib qo'yasizlar. Rejalar odatda aniq bo'ladi, to'g'rimi? 1 2 3. Town means batni dumaloq qo'yamiz. Bat sizlar bog'lovchi, rejalarga teskari ish qilish kerak. Ya'ni bu narsa sodir bo'lmasligi ehtimoli. Bat zidlab bog'laydi, planni ehtimolini kamaytirib olishimiz kerak. Rejani ehtimolini kamaytirsak, eng to'g'ri kelgan javobimiz C bo'lar ekan. 1 2 3. 16 Murodjon. Mana bu D javobdagi gapni egasi bo'la olmaydi, chunki mana bu yoqda Said tagiga ikkita chizib qo'ysa, gaplaringni bo'lyapman, kechiraman. Og'zi qiyshiq bo'lsa ham professional odam gapirsin, ya'ni men Said tagiga chizib qo'yasizda, bu kesimdan oldin qaysi bir to'g'ri keladi desa, it's to'g'ri kelmaydi. Qolganlar to'g'ri keladi, lekin C ga S qo'shimchasi bo'lganda edi. Menga she yoki it qo'ysam bo'ladi. S qo'shimchasi yo'qligini hisobga oladigan bo'lsa, faqatgina Z qolar ekan. Murodjon 18. Kechiraman 17. 17 B ga to'xtalamiz. Which gaplayni bo'laman, kechiraman. Qaynar. Which burns longer? A black candle. Tagiga bitta chizib qo'yib, tepasiga 1 deb yozib qo'ysizlar. White candle. Tagiga tepasiga 2 deb yozib qo'ysizlar. Ikkita narsa haqida gapirilganda, ikkita two objects haqida gapirilgan o'tgan darsimizda biz buni gaplashdik. Two objects e'tibor beringlar deb yozibman. Qisqachasi yozib qo'ydik. Biz qanaqa so'zlardan foydalanamiz? Yoki both, yoki either, yoki neither degan so'zlardan foydalanamiz ekan. Qolgan javoblarni o'chirib tashlamayman. Men buni nima demoqchiman? B javob xato demoqchiman. Sizlarni o'chirib tashlaganimda D
the javobni ham xato demoqchiman, sezgan bo'lsalaring. Endi yoki A bo'ladi yoki C bo'ladi. Javobiga e'tibor beringlar, qaysi biri ko'proq yonadi desa, ikkalasi ham emas deyapti. Chunki davomdan both born shorter deb ham yozib qo'yasizlar. Ikkalasi ham qisqa yonadi degan ma'noda. Ya'ni C javobni o'chirib tashlaman, A javobi to'g'ri qolar ekan. 18 Murodjon. B javobi 100% to'g'ri. Bu testda nimaga e'tibor berasizlar? Xo'sh, qaranglar. Until ga e'tibor berasizlar. Until ni dumaloq qilib qo'yasizlar. Until bog'lovchi. Xuddi, ya'ni conditional gapga o'xshaydi. Have been the interviewda ham ramkaga olib qo'yasizlar. Xuddi conditionalga o'xshaydi. If dan keyin present simple tursa yoki present perfect tursa, ikkinchisiga nima qo'yamiz? Ikkinchisiga biz perfect made'larni qo'ymaymiz. A javob to'g'ri kelishi mumkin. Qachonki voqea hodisa doimo sodir bo'lsa, ya'ni condition 0 ga to'g'ri keladi. Will be made sodir bo'lishi mumkin, qachonki kelajakda bir marta sodir bo'lsa ishlatiladi. Ya'ni is made doimo sodir bo'ladi. Will be made bir marta sodir. Endi qaranglar, bu doimo sodir bo'ladimi? Future appointment degan so'zni tegishsiz qo'yasizlar. Bu kelajakda bir martagi holat tasvirlangan. Shuning uchun is made ni o'chirib tashlaymanda to'g'ri javobimiz will be made qolar ekan. 19 Murodjon. 19 B javobi to'g'ri, tabriklaymiz. To be dan keyin fe'lni yo ing formasi qo'yiladi, A javobi o'chib ketadi. B javobi o'chib ketadi. Fe'l yoki fe'l 3-chi formasi qo'yiladi. Okay? Endi form degan so'zni ramkaga olib qo'yasizlar, form to'ldiradi emas. Ing formasini o'chirib tashlashmadi, to'ldiriladi, passiv formasi qo'yman. Is to be feel it. Is to ni ma'nosi bu yerda be to ni ma'nosi kerak degan so'zga ishora qiladi, to'ldirilishi kerak. 20 C javob to'g'ri, rostdan ham. Nimaga e'tibor beramiz? Z artikliga e'tibor bering. Z artiklidan keyin noun qo'yasizlar. A javob noun emas, o'chirib tashlayman. B javob noun-ku. Nimaga uni qo'ya olmayman? Kim ayta oladi? Juda ham to'g'ri. Bu farmer emas, fermaga ishora qilyapti. Mazmunidan B javobni o'chirib tashlaymanda C javob to'g'ri qolar ekan. 21 C javob to'g'ri. Men qiziq joyi nimada bilasizlar? Bu testni ko'pchilik bolalar mamlakat deb o'ylaydi. She has deydi. Bu hasimiz zamon o'zlaricha perfect deb o'ylaydi. O'ylamaydi endi has bu yordamchi fe'lni qo'yaman deb o'ylaydi. Shu yerda xato bo'ladi. Lekin has dumaloq qo'yib sizlar perfect emas deb yozib qo'yasizlar. Perfect emas. Perfect bo'lganda A javob balki B javob to'g'ri bo'lardi-da. Yordamchi fe'limiz is ham emas. Buni ham o'chirib tashlayman. Ko'rib turibsizlar. E'tibor beringlar, to'g'ri javobimiz shunda C qolar ekan. 22 C javob 100% to'g'ri, tabriklaymiz. Nimaga e'tibor beramiz desa, bu yoqda xo'sh, yangi citizenga e'tibor berasizlar. Citizenni ramka yo'q qo'yamiz. Citizenga nisbatan becoming degan so'zga ishora qiladi. Bo'lib, citizen bo'lib qolganlari to'g'ri kelmas ekan. 23 C javob to'g'ri. Nimaga e'tibor beramiz desa, on degan predlogga qarab turib concentrate qo'yisizlar ekan. Concentrating on. Aslida bu yoqda bilasizlarmi, haligi which is degan narsa tushib qolganda, fe'l ing formasini qo'yamiz ekan. To'g'ri javobimiz C. 25 24 kechiraman. 24imiz ko'rinmayapti ko'zimga. Mana create. 24imiz A javob to'g'ri ekan. Nimaga e'tibor beramiz desa, bu yoqda I love to create that other world bo'lar ekan. Ya'ni kitob yozib turib bu bitta olam ijod qilar ekan, yaratar ekanda. O'shanga ma'no jihatdan create to'g'ri kerak. 25 Murodjon. C javob to'g'ri. Reading deyapti, expands deyapti, our imagination. Boshqacha variantlar bormi ichimizda? Sal shubhalanganman. To'g'ri, misol uchun nimaga A javob bo'lmadi deyotgandirsan. Our imagination bu to'ldiruvchi bo'lyapti-da. Tagiga chiziqcha chizib qo'ydim. E'tibor bering, to'ldiruvchi bo'lsa passiv bo'lmaydi-da. O'chirib tashlayman passivda. Bu o'tgan zamonda bo'ladigan holat emas yoki hozirgacha bo'lib turib to'xtab qolgan holat emas. Bu degani doimiy bo'ladigan holat tasvirlangan ekan. Murodjon 26 B javobimiz to'g'ri. Nimaga e'tibor beramiz? 26 da bitta so'z ayting. Z artikliga e'tibor berasizlar. Z artikli bilan birga bitta whole degan so'z kelar ekan. 27 by degan so'z to'g'ri keladi. Tabriklaymiz. By tomonidan bo'lyapti. It is spoken ramkaga olib qo'yinglar.
passivga bay qo'yamiz. Population tayin chizib qo'yasizlar. Mana shuncha aholi tomonidan gapiriladi deyotgan ekan. Xo'sh. 28 B javobimiz to'g'ri. Maydan keyin modal fe'ldan keyin mana qani modal fe'ldan keyin faqat fe'lni birinchi formasi qo'yilar ekan. Okay? Good. Keldik readingimizga. Readingimizni videoni to'xtatib qo'yib turib, tekstni o'qib turib, keyin javoblarni topishlari mumkin. Shunda 29 Sitora B javob 100% to'g'ri. B javobda o'zi shartda kal so'zi qayda? How did Sirius Wari know that Tiger Cubs were true friends? Kal so'zimiz bu yoqda true friends da tagishib qo'yilgan. Getting line da berilgan ekan. C javobdagi kal so'z qaysi bir bo'lyapti? C javob emas edi, bizda B javob edi. Leak degan so'z kal so'z. Leak degan so'z berilgan ekan. Okay. 30 B javobimiz to'g'ri ekan, boshqasi to'g'ri kelmaydi. Sitora 31 D javob to'g'ri. Tabriklaymiz. Bu eski tekstlardan. Va 32 Bobrali yo'q, emas, B edi bu. 4 square miles edi. Keyingi tekstdan image world by hand. 33 Bobrali javob to'g'ri. Tabriklaymiz. Va 34 C 35 A bilan 36 A javob shubhali ekan. 36 C bo'ladi. Mana movable eyelids degan so'z berilgan, harakatlanmaydi. Binonda harakatlanmas ekan. Hurmatli abituriyentlar, shu bilan bu variantimiz tugadi. Keyingi variantimizni kutib qolinglar. Salomat bo'linglar.